firma shahrida kichik biznesni uzluksiz qo'llab-quvvatlash kompleks dasturi ijrosida biznesni rivojlantirish banki ishtiroki mavzusida matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Unda bank boshqaruv rahbariyati, ommaviy axborot vositalari va jamoatchilik vakillari ishtirok etdi. Ta'kidlanishicha, O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2023 yil 14-sentyabrdagi kichik biznesni rivojlantirish moliyaviy va institutsional qo'llab-quvvatlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori biznes sohasi rivoji uchun yangi imkoniyatlarni yaratadi. Mazkur qarorga asosan kichik biznesni qo'llab-quvvatlash bo'yicha uzluksiz xizmatlar zanjirini yaratish maqsadida kichik biznesni uzluksiz qo'llab-quvvatlash kompleks dasturi ijrosiga faol kirishildi. Dasturni 2023-2026 yillarda amalga oshirish uchun davlat mablag'lari hisobidan 6 trillion so'm va xalqaro moliya institutlarining 1.2 milliard AQSh dollari miqdoridagi mablag'lari yo'naltirilishi ko'zda tutilmoqda. Markaz asosiy vazifamiz biz ishlaydigan tadbirkorlarimiz ikkita yo'nalishda bo'ladi. Birinchisi kamida bir yil davomida stabil faoliyat ko'rsatgan, ijobiy tarixga ega bo'lgan, o'zini-o'zi band qilgan shaxslar, yakka tartibdagi tadbirkorlar, nodavlat ta'lim tashkilotlari, oilaviy korxonalar, dehqon xo'jaliklar bular bizni birinchi yo'nalishimizga to'g'ri keladigan tadbirkorlik subyektlari. Faqat bitta yo'nalishi bor. Hech qanaqa ijobiy tarixga ega bo'lish kerak. Bir yil davomida muvaffaqiyatli faoliyat yuritayotgan tadbirkorlik subyektlari bo'lish kerak. Ikkinchi yo'nalishimiz mana hammalarimiz xabarimiz bor, mana mahallada hokim yordamchilari tomonidan oilaviy tadbirkorlik dasturlari orqasida kreditlar berildi. O'shani ichidan ham muvaffaqiyatli faoliyat yuritayotgan kamida bir yil davomida ijobiy tarixiga ega bo'lgan kredit tadbirkorlik subyektlari bizning mijozimiz hisoblanadi. Ko'rsatilgan xizmatlar birinchi moliyaviy xizmatlar ko'rsatamiz i konsultativ xizmatlar ko'rsatamiz. Konsultativ xizmatlarimiz davomida mazmunini aytib beradigan bo'lsam, tadbirkorlik subyektini to o'zini o'zi faoliyatini yaxshi yurib ketguncha uni сопровождение deydi, yetaklaymizda. Unda to mahsulotini sotishgacha, foyda ko'rgungacha biz bilan birga bo'ladi. Shu jarayonda uni olmasa, o'sha joy o'zini yeplab ketgunicha biz bilan har doim konsultativ xizmat ko'rsam, eksport, import, soliq ma'muriyligi, boshqana, litsenziya, ruxsatnoma, hamma konsultativ xizmatlar ishida işte ko'rsatamiz. Moliyaviy xizmatlarda birinchi 100 milliongacha kredit beramiz, garovsiz. И 18%dan o'z 18% Markaziy bank qaytarma olsa 14%, 4% bank 18%. Ikkinchi yo'nalishimiz 150 milliongacha garov ta'minot 50%ga pasaytirilgan holda. Uchinchi yo'nalishimiz 1 milliarddan 1.5 milliardgacha standart kredit garov ta'minoti beriladi. Faqat hamma kreditimiz muddatini aytib qo'yishimiz kerak, 2 yil imtiyoz davri 7 yil muddatga ajratiladi. Keyingi yo'nalishimiz agar kamdagi 2 yil davomida yaxshi faoliyat ko'rsatgan tadbirkorlik subyektlari bo'lsa, ularni masalan korxonasi bor, qo'shimcha uskuna kerak, qanaqadir bino kerak, qanaqa inshoot kerak bo'lsa, biz 1 milliard so'mdan oshmagan holda 20% ulush bilan ham kirishimiz mumkin. Uni qanaqa binoni o'zimiz sotib olamiz va tadbirkorga foydalanish uchun beramiz. O'shanda keyin 7 yil davomida o'sha tadbirkorni o'sha binoni qiymatini bizga grafik qilib beramiz, o'shani qayta bizga to'lab beradi, lekin biz o'zimiz olib beramiz. O'sha masalan tadbirkorlik qanaqadir imkoniyat yetmay qolgan joylar uskunaga qo'shimcha bino kerakmi, yer kerakmi, o'shalarni o'zimiz sotib olib, o'zimiz tadbirkorlarga bepul foydalanishga beramiz. 7 yil davomida bizga bo'lib uni qaytarib beradi. Bundan tashqari yana bitta yo'nalishimiz lizing xizmatlarini ham ko'rsatamiz. Asosiy vositalar, asosiy uskunalar, qo'shimcha nima uskuna olmoqchi bo'lsa, texnika olmoqchi bo'lsa, uni ham lizing xizmatini ko'rsatamiz. Yana eng asosiy yo'nalishlarimizdan biri yaxshi holat ko'rsatayotgan stabilni korxona bo'lsa, foizsiz 7 yilgacha 1.5 milliard so'mdan oshmagan holda qarz ham berishni beramiz. Bunda foiz bo'lmaydi. Qarz bir 7 yil davomida bo'lib to'laydi. Keyin undan tashqari startup loyihalar, innovatsiya grant mablag'lari bor. Ularda 2 milliard so'mgacha ular xizmat ko'rsatamiz. Endi uni innovatsiya vazirligi bilan ishlayapmiz. 3 yilgacha aylanma mablag'ga ham kirib berishimiz mumkin. Shuning asosi bizning vositamiz uni qisqaroq aytganda 100 milliongacha ta'minotsiz, qolganlar hamma standart 2 yil imtiyozli 7 yilgacha 18%dan kredit mablag'i ajratiladi. Faqat bitta sharti bor buni. Oldin bizda o'quv markazimizda 36 hisob soatlik o'quv kurslari tashkil qilinyapti. O'sha o'quv kurslarda Yaponiya Yamagata universitetida hamkorlikda ishlayapmiz. O'zimiz o'qituvchilar bor ham. Undan tashqari viloyatimizdagi muvaffaqiyatli tadbirkorlarni ham jalb qilamiz. O'zini shu biznes loyihalarini kichik tadbirkor subyektlarni urg'otish uchun. O'shlarga o'sha urg'otgandan keyin proyektini loyihasini qanaqalarga katta kichikligiga qarab soatlarimiz farq qiladi. Kichkina loyihalarga kamroq soat, qattiqroq loyihalarga ko'proq
soat o'qitamiz, ondan keyin sertifikat beramiz va undan keyin moliyalashtiramiz. Biznesni rivojlantirish banki aksiyadorlik tijorat banki dasturini amalga oshirish va uni doimiy ravishda takomillashtirib borish bo'yicha asosiy tayanch bank sifatida belgilangan. O'rnatilgan tartibga muvofiq kichik biznesga ko'maklashish markazlari tomonidan tanlab olingan tashabbuskorlar biznes ko'nikmalarini shakllantirish yo'nalishida qisqa va o'rta muddatli amaliy o'quv kurslarini o'qitiladi. O'quv kurslarini muvaffaqiyatli tugatib sertifikat olgan tashabbuskorlar dastur doirasidagi qo'llab-quvvatlash mexanizmlaridan foydalanadi. Bu yerda o'qishdan asosiy maqsadimiz o'z biznesimizni yanada rivojlantirish uchun. Xo'sh, kelgusida bu yerda o'qib biz ta'lim olganimizdan keyin bizga sertifikat berishadi va o'sha sertifikat olganimizdan keyin o'sha sertifikat orqali bank tomonidan imtiyozli kreditlar olib biznesimizni rivojlantirib ishchi sonini yanada oshirmoq. Hozirgi kunda men yo'nalishim yashil energetika, mana quyosh panellarida elektrostansiyalar quraman. Hozirgi kunda 13 nafar ishchi xodim bor. Endi bu yerda hozir o'qib, sertifikat olgandan keyin imtiyozli kreditlarni olib, o'z ishchi sonini firmamdagi 52 nafarga yetkazaman. Xo'sh, hozir bu yerda bizga mana Toshkentdan oliy biznesdan kelishib bizga biznesda ta'lim berishyapti. Matbuot anjumanida dasturda ishtirok etuvchi kichik tadbirkorlik subyektlarini shaffoflik tamoyillari asosida tanlab olish tartibi va moliyaviy va konsultativ qo'llab-quvvatlash chora-tadbirlari haqida axborot berildi. Shuningdek, biznesni rivojlantirish banki ta'sischiligida kichik biznesni rivojlantirish jamg'armasi va jamg'arma tarkibida hududlarda 14 ta kichik biznesga ko'maklashish hududiy markazlari tashkil etilgani qayd etildi. Tadbir doirasida mamlakatimizda birinchi bo'lib Surxondaryo viloyatida ish boshlagan kichik biznesga ko'maklashish markaziga press-tur uyushtirildi. Markazda kichik biznes loyihalarini tanlash, tashabbuskorlarni o'qitish, moliyalashtirish, axborot bilan ta'minlash, biznes rejalar va texnik iqtisodiy asoslarni ishlab chiqarish, bozor topish bilan bog'liq kompleks xizmatlarni ko'rsatish kabi chora-tadbirlar amalga oshiriladi. Jurnalist va jamoatchilik vakillari markazda yaratilgan shart-sharoitlar va hozirda davom etayotgan tadbirkorlarni o'qitish jarayonlari bilan tanishtirdilar. Kelgusi 2024 yilda markaz tomonidan mikrobiznesni qo'llab-quvvatlash orqali 1200 subyektni kichik va o'rta biznesga o'tkazish, 1300 nafar tadbirkorni ishbilarmonlik qobiliyatini rivojlantirish 400 nafar tadbirkorning bilim va ko'nikmalarini shakllantirish rejalashtirilgan. Tadbirlarda biznesni rivojlantirish banki aktivi faoliyatining ustuvor yo'nalishlari va asosiy maqsadli ko'rsatkichlari haqida ham ma'lumot berilib, ommaviy axborot vositalari vakillari savollariga atroflicha javoblar berildi.